chiqaryapmiz-da. Hali Farg'onada Sherali tog'a opa haqiqatan tabiiy chiqardi. Mana shunaqa videolar chiqaring Ahmadullo deb o'zi aytdi menga. Mana shunaqa video tabiiylik yo'qolib ketyapti videolarda dedi. Mana shu video bizga juda yoqdi dedi. Nomerini nomeringizda Telegramingiz bormi xolos? Iloji bo'lsa ana shu Telegramiga yozinglar. Haligi bo'sh vaqti bo'lganda o'zi kirib, qaytarib, javob qaytarib, bemalol javob qaytarib maslahatlarni beradi. To'g'rimi xolos? Hurmatli obunachilar, endi meni kanalimga ham iltimos obuna bo'lishni unutmanglar. Shuncha video ko'rilibdi, prosmotr juda ko'p bo'libdi. Inshaalloh ko'rib turib obuna bo'lib qo'yinglar, sizlardan hech narsa ketmaydi. Podpiska tugmasini yoki lotinchada bo'lsa obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Iloji bo'lsa like ham bosib qo'yinglar. Sizlardan pul ham talab qilmaydi, hech narsa talab qilmaydi do'stlar. Xudo xolasa sizlarga yana ham yaxshi videolar chiqarishga harakat. Dastlabkasini hammasiga o'zingiz oldingizdan qilib bersangiz, kerak bo'lsa Toshkentda uyog'i ham so'rayapti-da, Voha tomonlardan. Qoraqalpoq so'rayapti. Endi Farg'ona, Andijonlar yaqinroq, o'zlari ham kerak bo'lsa Xudo xolasa kuzda ko'chatlarni yetkazib beramiz. Xudo xolasa. Men ham 20-avgustdan keyin deb hammasiga aytyapti. Demak, uyda o'tirgan opa-singillarimizga tavsiyam mana shu malinani yeri bo'lsa olib eksa zarar qilmaydi. Yo'q, zarar. O'ziga ham zo'r bo'ladi. Mana shu malinani haqiqatan boshlayman deganlar juda ko'p ekan. Ko'pi ayollar ekan, ayol qizlar ko'p ekan. Uyda o'tirib ozgina yerim bor, jicha yerim bor deb. Endi natijasini so'rayapti-da ular. Natijasi mana ko'rinib turibdi, lekin hali inson o'zi qilmaguncha ishonmaydiganda baribir. Shunga aytdim, menga ham o'zimga ham aloqaga chiqishda anjorli bo'lsanglar, kelib olib ketavringlar, kerak bo'lsa ko'chatini tekinga beraman dedim. Ekib foydalanib ko'ringlar dedim. Men ham ana shu 10 tup, 8 tup bilan boshladim. Videoni qo'yganman o'zim uyimda videoda ham. Shunga nima deysiz? Borib ozgina ekib, tagiga gullarni solib, sizga o'sha tarab qo'ysin, nimaga ipga tortib. Ko'rsin, to'g'rimi? Faqat kashtachilik. Kashtachilik yo'nalishi. Sizni taklif qilaman ekan. Biz ashu malina plantatsiyasiga kirganmiz. Bu ashundan deb turardi. Viloyat hokimi bilan 17-yilda uchrashdim. Xo'p, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ahmadullo o'z kanalining ashaddiy obunachilari. Do'stlar, biz yana Gulsanam xolani uyiga kelganmiz. Xo'p, malinaga qiziqadigan West O'zbekiston kerak bo'lsa qo'shni davlatlar ham qiziqar ekan. Juda ko'p kommentariylar, savollar juda ko'payib ketdi. Har bittasiga o'zim bilgancha qaytardim. Vaqtingizni olib qo'ymang. Yo'q. Shunaqa gaplar gapirishdi. Keyin ana shu Qoraqalpoqdan o'zingiz aytdingiz, Qoraqalpoqdan telefon qildi dedingiz. Xorazm, o'zimga ham juda ko'p joydan telefon qilishlardi. U Xorazmdagi opa ham katta ekan yoshi. Opa deyolmayman, onaxonam deyman, u 80 yoshda yab-yag'ini aytdi. Hali to'polonda uncha eshitmadim. Xorazmga xo'jayinim boruvdi bir hafta oldin dedim. Agar bilganimda berib yuborardim. Agar Xorazmga borib qolsam, o'zim olib borib beraman sizga. Shuni qiziqayotgan bo'lsangiz desam, rosa suyunib qoldi. Hali o'ynagan borgimiz kelyapti, to'g'ri borib kelgandan beri. O, yaxshi. Xorazmga. Rosa yaxshi ekan. Sizda mashinangiz borib, bemalol borib kelaverasiz. Ammo nima ham ashu Xivani o'zigacha borar ekan poyezd ham. Bemalol borsak bo'lar ekan deb borib kelgandan beri qiziqtiryapti. Agar borsam ashu onaxonga olib borib beraman. Xudo xolasa kuzda borsak. Gaplashib olgan bo'lsanglar. Gaplashib oldik shuna dedi. Xola keyin domdagilar yozibdi. Domda o'tirib, ko'p qavatli uyda o'tirib, mana shu malinani eksak bo'ladimi yo mashinaga o'xshagan bitta biznes chiqaring deb. Buni domda qilib bo'ladimi, bo'lmaydimi to'yga solib? Uni bilmadim men. Ekib ko'rish kerak. Ekib ko'rish kerak domgami? Parnika deb ham bittasi so'radi. Parnika ekmaganman dedim. Ammo bitta nima ko'rdim. Rashanbek aytib keluvdi uni ham. Videorolikmi? Manaqa malina, smarodina shunaqalari bor ekan. Qaysidir davlatda hozir eslab aytib bera olmayman. Shunaqa bog' ekan, kirib ketyapti, pulini to'lab kirib ketasiz ekan. Xohlaganingcha yeysiz ekan uni. Lekin terib olib ketishga yo'q ekan ruxsat. Shunaqani ko'rdim. U parnida chidamas edi. Lekin mana bunday o'ralgan nima edi ekan, parnida chidamas edi ekan. Eshigidan kirib, shunaqa xohlaganini kulpinoy, malina, smarodina shunaqalar yeb, nima zo'r ekan-da. Ha, ularda haligi zemlyaninka nima degan narsa ham bor ekan. Hali kulpinoyda yana bir tur ekan, maydaroq ekan. Shuni ham yeb ketishayotgan turistlarni ko'rdim. Shuni ko'rdim, ammo parnidikini bilganim yo'q. Parnika pomidorli ekanmiz biz. To'g'ri. Do'stlar, xolani parnigi ham bor, mana ko'rsatish mumkin. Mana uyini qarab turib, u uy eski ekan demanglar, bu uyning orqa tarafi. Bu xolaning uyi gektar. Uy buzilish kerak-da. Ja, gektar emas u, yana ishonib oladiganlar bor. Necha sotik xolangiz? 20 sotik yo'q. 20 sotik yo'q-da, to'g'rimi? Do'stlar, parnigi bor. Parnigining xudo xolasa ichida qulpinoyi bor, pomidor bor. Video qilamiz. Uni ana eski video orqasida 18-19 ta qo'yi bor. U yerda baliqchiligi bor, kichkina, mini. Undan ham zo'r daromad qilgan. Do'stlar, asosiy uyi mana Glanli uy mana old tarafda, naryoqda. Shunday aytib qo'yaylik. Ko'cha tegasak aytibdi qizlar, ishxonadagilar. Va nima, tog'iz, nima-yu?
o'qituvchi domla shunaqa uyda yashaydimi o'zi hududli bo'lsa debdi Ha. degan ekan "Ha, deb ko'ringlar dedim Ha. endi bu uyni endi buzamiz xudo xohlasa ana shu yerga Mhm. qilish niyatim bor Malinami? malina qilaman и ko'chat ekaman ana shu yerga haligi gilos olma qilib turib malina qilaman deb gilosga uncha qiziqmadim men o'zi 3 tuplab qo'ygan gilosimiz bor gilosga uncha qiziqmadim men Xorazmga bitta o'rtog'imga yong'oq sotar edim yong'oqqa qiziqdim endi bu yil hozir 3 tupcha kesilib ketdi o'zi 5 tup yong'og'imiz bor edi 3 tup kesilib ketdi endi o'zimiz zo'rg'a yetadi To'g'ri. uni ham aytib o'tamiz oldin baliq tashlab olaylik Unga ham bitta video qilamiz xudo xohlasa Holanda tadbirkorligi aytyapman, tadbirkor ayol desam, juda ko'pchilik ishonadi haqiqatan. Siz samimiyligingiz, yaxshi to'g'ri gapingiz, bitta odam ko'rsa-da bilinadi-ku qanaqa odamligingiz gapidanlar. Sizni juda ko'pchilik samimiy, haqiqatan sodda, yaxshi ayol ekan, haligi nimalarni boplabdi, молодец deb juda yaxshi gaplar gapirishdi. Do'stlar, xudo xolasa balig'ini ham chiqaramiz xolani. Hali kashtachilingizni ham aytib qo'yaylik, xudo xolasa uni ham bir video qilamiz. Endi hozir video davomida aytib ketsak yaxshi-da, keyinchalik chiqargandan ko'ra. Sen xolani nimasini oshiryapsanmi degandan ko'ra hozir aytib ketsak. Ha, yo'q. Kashtachilik bo'lmasa ham o'quvchilaringiz bor. Ha, o'quvchilarim bor. Men-chi viloyat hokimi bilan 2000 yo'q. Andijon viloyat hokimi. Ha, Andijon viloyat hokimi bilan 17-yilda uchrashdim. 17-yilda. Ha, onu sholilik yerimiz to'g'risida. Unda sholilik ekardi-ku. Endi asha olgan fermer bilan tortishdik. Ashunda shu bittasi aytdi viloyat hokimiga. Hozir bitta o'tirmay bilan yuraymi? Yuraylik. Siz ashada yuravering, endi olib ketaman. Ha. Bitta joyda tursak ham Zerikali o'qilyapti. ha, video menga nimasi? Ha, asha odam aytib qoldi. Nima, parnik qilsa bo'lmaydimi? Ashuni o'rniga shol ekkincha dedi. Yo'da ashunda aytdi viloyat hokimi nima deb. Bu ayollarga hozir 1 gektar yerni bersang, sholisini o'tab chiqib ketadi. Parnigini u nima deydi degan. Rostdan o'sha paytda shunaqa derdi-da, nima ekan? U endi issiqxona palon yerlarda qilar ekan, po'ki yerlarda qilar ekan derdi, tushunmardingda. Ashundan keyin harakat qilib, u yerga jicha qildirdim. Ko'kat-ko'katga. Keyin qilsa bo'laverar ekanu deb neki mor kattaroqda qildirdik. Yo'q, qilsa bo'ladigan narsa ekan. Mana shol ekib rostdan ham nima qilgandan ko'ra quruqlikda qilasiz ekan. Endi sholili yer bo'lsa, yana o'tib ham qo'yamiz, shunaqa deb harakat qilsangiz bo'laverar ekanda, Ahmadilla. Men mana baliqdan ham rosa qo'rqqan edim. Baliq boshlayotganingizda. Baliq boshlayotganimda ham rosa qo'rqdim. Qanaqa bo'lar ekan, ko'proq xo'jayinim hali ha tavakkal qilaylik, tavakkal qilsa bo'laveradi dedi. Ko'mayapti kelib tashlab yubordi-ku. Ammo Uchqo'rg'onga qatnaverdim, to'yg'izdim hali Eronlik baliqchilarni ham. O'rgatinglar, mana bo'lsa nima bo'ladi, mana bo'lsa nima bo'ladi deb. Shunaqa qilib u ham oson ekan. Bizga o'xshaganlarga rosa oson ekan u ham. Hali yoshlikdan mehnat qilib yurgan odamga hali 2 marta donani tashlab berib qo'yish oson-da endi. Buni ham endi 10 kun 15 kun mehnatini qilamiz. Tem bo'lib qiziqsiz. Bo'lib ham oson ekan. Suv bo'lsa oson ekan. Daromad bo'ldi lekin baliq, ha? Baliqdan zo'r daromad oldik. Birinchi yili 18 millionni shunday yopdik. Keyin o'tgan yil shu 10 millionga sotdik, suv bo'lmaganda. Agar bultir ham suv bo'lganda biz umuman rosa bo'lib ketardik deb qo'yamiz. Baliqdan. Noyibjon kuldiradi. Biznes partnyorim. Shu yili eng katta qo'ylar ekan. Olasizmi dedi. Olaman dedim. O'zi 34 millionga sotgan bo'lsak, baliqni 34 millionga sotgan bo'lsak, uni aytdim, yedik, nima qildik, nima bo'ldi. O'shandan tashqari 34 millionga sotgan bo'lsak, 9 millionga ikkita qo'y olib qo'ydik. Keyin qo'yni 12 millionga sotib turib, yemlarini baliqda olib kelganimizda suv yo'q bo'lib qoldi. Yemim bor hozir ham. Nima qilgan? Baliq kelsa, yemimiz bor xudo. Baliq nomini aytib keting, ammo qanaqa baliq ekan deb endi tushuncha nima deydi? Farel. Xon baliq deydi ekan-a? Ha, shunaqa bo'lsa kerakmi? Xon baliq ham deydi ekan. Xom ham yeydi ekanda uni. Nima qilganingizdan keyin nima ekan? Qizil ekan ichi. O'ta foydali ekan. Shuning uchun u Rossiyalar rosa yaxshi oladi dedi. Farelni? Ya'ni yaxshi bitta bolaga sotib ko'rdim, u Rossiyalarga chiqib yurmaydi birinchi yili deb. Baliqni ham baxtsa yaxshi ekan, suv bo'lsa-lar. Suvni kutib turibman. Agar suv bo'lsa-lar kelib tashlaymiz. Baliqni ham tashlaymiz. Endi pensiyaga chiqsak o'tirmaymiz endi. Pensiyaga chiqdik deb, yil xudo xolam nasib qilsa, o'lmay yaxshi kunga yetsak, pensiyadan xudo xolasa. Albatta. Ancha harakat qilyapti. To'g'ri.
Xola, shu desangiz yana so'ray. Mana shu malinani haqiqatan boshlayman deganlar juda ko'paygan. Ko'pi ayollar ekan, ayol qizlar ko'p ekan. Uyda o'tirib ozgina yerim bor, jicha yerim bor deb. Endi natijasini so'rayapti-da ular. Natijasi mana ko'rinib turibdi, lekin hali inson o'zi qilmaguncha ishonmaydiganda baribir. Shunga aytdim, menga ham o'zimga ham aloqaga chiqishda anjorli bo'lsanglar, kelib olib ketavringlar, kerak bo'lsa ko'chatini tekinga beraman dedim. Ekib foydalanib ko'ringlar dedim. Men ham mana 10 tup 8 tup bilan boshladim. Videoni qo'yganman o'zim endi videoda ham. Shunga nima deysiz? Borib ozgina ekib, tagiga gullarni solib, sizga o'xshab tarab qo'ysin, nimaga ipga tortib. Ko'rsin, to'g'rimi? Men ham aytdim, mana shu o'rtada bo'lsanglar kelib ko'ringlar dedim. Kelib ko'rgan boshqa baribir. To'g'ri. Mana nimada ko'rgan boshqa, men ashna deb o'ylayman-da. Telefonda ko'rgan, televizorda ko'rgan ham boshqa. O'zi kelib ko'zingiz bilan ko'rganim boshqa-da. Men ashu Namangan baliqqa borganimda birinchi videosini ko'rdim. To'g'rizab keldi, videolarini ko'rdik. Baliqni. U men boshqacha tasavvur dedim. Keyin borib ko'ring deb endi xo'jayinim borib ko'rsangiz boshqacha deydi. Borib ko'rsam boshqacha tasavvurda bo'ldim. Ular Norin daryosi sizlarda dedi 14% kislorod dedi. Suvinglar esa toza desa ham, ularniki ham daryo-yu deyapman. Yo'q, bizniki rostdan ham suvimiz toza ekan. Xonobodda suv ham bor deyapti-ku, bizda. U Norindiki kislorodi biznikidan oz ekan. Bizniki o'ta tiniq, o'ta pishgan suv ekan. Borib ko'rib turib ko'rgan boshqa ekan dedim. Baribir hali eshitgandan ko'rgan boshqa ekan dedim. To'g'ri. Ko'rish kerak. Kelib ko'raversin. Shuncha butun viloyatdan kelgan nimalar kuzatdik, Qirg'izistondan kelgan mehmonlar kuzatdik. Yo'q, o'tgan 24-yil kuzatdik. Hali parningizga kelgandami? Yo'q, parnida emas, parelda tashladik-ku. Baliqqa deyapsiz. Baliq tashlaganimizda maytda hali mashina ko'payib ketib, odamlar tinchlikmikin degan paytda butun viloyatni kuzatdik-ku. To'g'ri, men ham bir ko'rdim. Ko'rdingizmi? Ko'rdim. Ishda ismendan kelib ketayotganini ko'rdim. Ha. Ashunda butun viloyatni ko'rdi, o'rgandi ko'pchilik. Kelib yana o'rganib ketsa bo'laveradi. Bemalol. Haqiqatan shu videolar bo'yinda oraga qo'yib ketardi ekan, ashlar kelganmi? O'shalarki. O'shandagi baliqlarning videosi bor, bo'lsa kerak menda. Hali u barchalarga berganlari bor. Ashuni ko'chirib oling bo'lmasa. Ana bo'ladi. Mana shu baliq ekan. Xola, mana jicha yurib qo'yaveramizmi? Orada chiroyli chiqargan. Olaymiz-siz? Yo'q, men o'zim ushlab turaman. Yana nimalarni so'ravdik, yana esimdan chiqib qolgan narsalar bor-da. Xo'p, shu-da endi isha, to'g'rimi xola? Oshcha issiqda ham, sovuqda ham yo'q-a bu malina. Yo'q. Salqinroq bo'lsa yana yaxshi. Salqinroq, issiqda ham bo'ladi. Issiqqa deb mana shu mana olmalarni ekuvdik-da. Orasiga daraxt ekdik. Daraxt ekuvdik. Issiqdi hisobiy. Olma men bu yil o'tgan yillari qilmadim. Bu yil mana shu uchini kesib chiqdim hammasini. Hali bunday qaytarib qiling dedi. Yo'q, undan ko'ra uchini kesay deb uchidan mana shu kesib endi bir g'arch, ikki g'arch nima voz kechdim-da malinadan. Malinadan-da. Ya'ni omma barglarida yo'g'on bo'lish boshlanyapti. Mana shu kesgan yillarim. Endi ko'ramiz-da endi bu yil. Buni bo'yini aytib, bo'yi necha metr bo'ladi? Odam bo'yidan o'tib ketadi-ku. O'tib ketadi. Devor bo'lib qoladi. Ha. Aytdim, hali biton qo'ydirib, mana qilaman deb ja xayollar qilib turib, keyin bu mana qurigandan keyin kesamiz, yana baylaymiz deb turib, uni u xayolni o'chirdim-da. Uni talib qilib, mana shu o'zimizni usulda qilaverdik. O'sib ketadi. Alhamdulillah, mana mendan balandda mana. To'g'ri. Ular mendan balanddir. To'g'ri. Demak, uyda o'tirgan opa-singillarimizga tavsiya emas, malinani yeri bo'lsa olib eksa zarar qilmaydi. Yo'q, zarar. O'ziga ham zo'r bo'ladi. Hali qilgan sari qilgisi kelib, hali ichiga kirib ish qilgisi keladi. O'ziga ham yaxshi. Terayotganda ayting. Terayotganda ham hali taqriz to'lgan sari tergisi kelib. Sahar tushamiz ama. Sahar tushmasangiz, keyin arasi ko'payib ketadi. Asalari bo'lsa, asalari butun mashitni asalari hazlashib kular edi bu qo'shnimga. Asalarsiz bordi nari qo'shningizga. Sizlarning asalaringlar biznikida yeb chiqyapsizlarki asal qo'yapti deb kuldirib o'tirar edi. Irshadga ashna deb qolmanda. Shunaqa asalari rosa chaynatadi. To'lib ketadi asalari. Gullagan mahalda. Ertak chiqaman, ammo kechib payti ham termadim. Kechib paytda hali chaqadigan basha bo'ladi. Bizda chimin ko'pda. Bizda chimin ko'pda. Sahar namozdan keyin shunday tushamiz, terib ulguymiz bemalol. Birarda bir kunda terib bo'lsa, yo'q, bir kunda ko'p ham terib bo'lmaymiz. 2-3 kun ketadi.
birinchi ikkinchi uchinchi terimlarda ko'p chiqadiyu keyin haligi pishganini oralab olsa ekan aytdimu shu bir paqircha ikki paqircha oxirida ham qolib chiqaveradi ketganlarini qolib ketganlar paxtaga o'xshab ekan ha u ham mana shunaqa paxta terimga o'xshab paxta terimdaqa qolganlari yana bu taydan chiqqani ham yozdanglar bo'lib qoladida ahmadilla mana shular hammasi ko'chatda hozir Hammasi ko'chat. ha obunachilarimiz so'rayapti juda ko'p mana kommentariyada so'rayapti hammasi ko'chat почти juda ko'p ko'chat so'rayapti mana mana shu hammasi ko'chat mana mana endi bittadan bitta chiqmaydi deb shunga aytdimda ahmadilla mana shu o'zi mayerda 3 tup bo'lsa o'zi 1 2 3 4 5 6 7 8 ta chiqibdida mana shu ikkitani oldida ikkitani oldida ikkita oldi ikkita mana kichkina bilan 3 tani oldida hamding 3 tani oldida 8 ta chiqibdida mana buni yonida yana işte bitta boshlab olguncha ekan boshlab olguncha do'stlar mana go'nglarni solib qo'ydi tagiga solib olgansiz hali ha hozir tepaga tepaga solib qo'ydik endi suvini sug'arib daromad olaverasiz olaveramiz bo'ldi buni ichida ish tugadi endi omma bir marta bo'ladi yurgizib olamiz ha yer yumshaydida malinaga yer yumshaydi agatini ham olamiz ha ariq ketadigan arig'ini olamizda bunisi ham suv yiqib ketib qoladi deb suvda ekan qilib o'lyapmiz to'g'ri keyin ana nimasini so'rayapti xola navini so'rayapti men o'zimizni oddiy jaydari nav mahalliy nav deyapman lekin uni ham nomini so'rashyapti nomi men bilmayman misol uchun nomini men ham bilmayman nomiga qiziqmaganman ham aytdimu hali uyda mancha paket bor ekanda deydi men unaqa borligini umuman bilmayman deganman uyimizda haligi hokimiyatdan kelishdi manaqalaringiz bor ekan 5 ta paket ekan 6 ta paket ekan desa u paket nimaligini ham bilmaganman ahmadilla u mana parranda nima issiqxona malina ular paket hisoblanadi qo'y shular paketga kirar ekan men uni paketligini umuman bilmaganman shuni singari buni ham naviga qiziqmadimda to'g'ri xola men lekin bir ikkitasinikida ko'rdim haligi malinani baki yomon katta bo'lib ketar ekanu lekin xuddi mana shunaqa qizil malina u ham lekin kichkina doni juda oz ekan haligi bachkana bo'lib o'sib ketar ekan men aytdimki haligi o'zimni uyimdagini bitta tog'anikidan olib keldim bakini solishtirsam umuman boshqacha sortda bir biridan mahalliy nav lekin boshqacha sort men o'yladimki keyin mahalliy navimiz yaxshi ekan originalroq ekan bu mahalliy sortda dedim keyin mevasini ko'rib keyin shundan keyin o'zim baho berdimda bemalol video qilsam bo'laverarkan deb o'zimgini chiqarib keyin sizga keldim u maydani men mana deb ham o'yladim eshitdim uni bitta ikkitasidan unga ishlov unaqa go'ng po'ng solmaydimikin deb ham oldim mehr ishlov berishda deysizmi shunda ham boshqacha bo'lsa kerakda endi mehr bergan narsa boshqacha bo'ladiyu baribir mehr berganingizda go'ng solsangiz baylasangiz qirqsangiz shu mehr berganingizda shunaqamikin deb o'yladim maydasi bor sizniki maydasidan emasmi deb so'rashdi tushunmadim u maydasi yo'q donini so'raydida lekin doni yirikda hozir meniki ham sizniki ham maniki doni yirik yirik bular unga hayron bo'ldim keyin mana xola men haligi aytdimu hozir shu pakana malina g'alati mevasi mana shu tanasidan bilib qoldim sizdagi bilan menikini tanasi boshqacha mana qoraroq mana shunaqa rangda ekan mana u haligi men sizga aytgan hozir ba'zi uylarda chiqib qolib yaxshi meva qilmaydi tanasi oq ekanda keyin bilib qoldim haligi xonaki navlarni yaxshisi ekan bizniki dedim shunaqa buni menimcha o'ylayman men doim o'zimni fikrim u Stepannadan so'ramaganman balkim mana shu Leningradga borib kelib yurganda haligi nima Rossiyaga borib yurganmi tug'anlarigada endi qarindosh urug'nikiga borib yurganda shunda olib keluvdimikin shu xotin deb o'ylayman u Rossiyada bo'ladida ko'proq to'g'ri namgatchilik bittasi ham yozib qo'ysa Rossiyada bo'ladi tog'ay Novosibirskga borsak degan mana shunaqasiga qilib qo'ygan ekan biz shu malina plantatsiyasiga kirganmiz bu shundan deb turardida mahsulotlarnimi shundan u Stepanna demak shu Leningraddan olib kelgan deb qoladi u paytda haligi poyezdlar ham bemalol bo'lgan samolyot ham bemalol bo'lganu shunda olib kelgan bo'lishi ham mumkinda bilsangiz faqat Stepannada bo'lardi o'rislarda bo'lardi Aleksandrovichda bo'lar edi deymanda men shularda bo'lardi mana shu tomonda voy malinasi bor malinasi mana xurmani ham mana shu Stepannada ko'rganman men birinchi xurmani olib kelib холодильникka qo'yib qo'yasan qishda yeysan desam bu qishda yeydigan narsa ekan deb холодильникka terganmiz endi bo'laverar ekanu shu paytda deganida bo'lib ham limonnis edi Stepannanikida limon limonni nima bor ediyu
shokolatsiz bor. Yo'q, shokolad emas edi uniki. Ha. Mana shu limonli edi. Nordon bo'lgan, bir tishlab ko'rdi. Keyin qishda yeganmizda, shuni o'ylayman doim. Ana shunda bo'lar edi deb ko'p o'ylayman. Ko'p mana u onardi ham tuya tishlari xotinda bo'lardi-da. Spanada bo'lardi. Yaxshi qarardi o'ris bo'lsa hamchi. Qara Dehqon shunaqa ko'rmagansizlar? Yo'q, biz u mahalda kichkina edik, bo'lgan bizga u mahalda. Yo'q, yaxshi ko'rmagansizlar deb-ku. Bu xotin bu yerda bog'chada mudir bo'lib ishlardi. Mudir bo'lsa ham endi shimarib, ish qilib, gilos nima qilib yuborgan u bog'chani ham. Yutib yuborganda, Mehnat qilardi. deganda u. Ha, o'zbekka o'xshagan o'risdi deb. Shunaqa edi. Xolos, sizni millatingiz o'zbekmi? Meniki o'zbek. Ko'pchilik hozir Uyg'urga o'xshaydi ekan deydi. Yo'q, o'xshaydi ekan deydi. yo'q, o'zbekman. Toza o'zbekman. Gapirish uyg'urchaga to'g'ri ekan, ko'rinishi ham, gapirishi ham deb. Yo'q, o'zbekman. Shuni ham so'rab qo'yay. Xo'p, yana nimani aytuvdik endi? Xudo xolasa mana mevalarni Mevalar pishganda. pishganda kelasizmi? Sal nimaroqda kelib bir ovolasida. Ungacha balki baliq tashlasak, Ahmadullo baliq tashladik deb qolarman. Ya zo'r bo'lardi. Unga qarab kelasizda lekin. Bo'laveradi. Kelganda kirvoring, yaqin-yaqin o'tganda ishdan. Bo'laveradi xolos. Unda kelasiz. Har oy uchrab turaveraman. Bir oyda bir. Kelib bemalol nima qilaverasiz. Xudo xolos zo'r video bo'ldi. Men uchun kontent bo'ldi. Keyin juda ko'p ana shu qiziqadiganlar, maniga qiziqadiganlar holi juda ko'p ekan, juda ko'pchilik tashkil qilar ekan. Bu ham ular uchun ham foyda bo'ldi, men uchun ham foyda bo'ldi. Xudo xolasa siz uchun ham foyda bo'ldi. Nimaga desangiz, inshaalloh ko'chatlarni sotsak, men sizga ozgina hissam qo'shsam, menga Xudo xolasa Xudoyim nima beradi, baraka beradi. Sizga ham inshaalloh, odamlarga ham, ularga ham hammamizga foyda ekanda bu. Aslida. Baribir kimdir o'rganish kerak-da shuni. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Ya'ni o'zimiz bilan tog'da aytib qara, hunarni o'rgatishim kerak-da, yosh yo'llarda qolish kerak-da deb rosa o'quvchisi ko'p-da. Yo'q. Ketdikmi soat 5 bo'ldi desam, ishdan ishga. Bu hunarni o'rgatishim kerak-da. Eng kech biz chiqamiz ishdan. Menda ham qizlar hali ertaroq shashilib ketishib qoladi. Bunda rasulda o'tirishadi-da. Xivada ham xudo xolasa yaxshi o'rinlarda olib kelishdi. Yaxshi. Birinchi, ikkinchi o'rinlardagi. Meni ikkita qizim bordi, bittasi ikkinchi o'rin, bittasi uchinchi o'rin bo'lib qoldi. Endi ularga hali yoshroq ham 9 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan qizlarim. Kashtachilik faqat. Faqat kashtachilik. Kashtachilik yo'nalish. Sizni taklif qilaman, nima qilamiz deyapmiz anaqa. Imtihonimiz bor. Mana shu podium qilib o'tkazamiz. Zo'r bo'lardi, xolos boraman xudo xolasa. Ko'rasiz, qizlar ishlarimizni ko'rasiz. Bo'ldi. Zo'r qizlarni ishi, qirg'iz qizlarim bor. Shunaqa zo'r tikkan. Bayroqni ham, Xonobodda nimasini ham shunaqa zo'r qilib tikib qo'ygan. Ularni olib ko'rasiz. Boburda tikishgan. Rosa yaxshi. Bir ko'rasiz, unga taklif qilaman. Xudo xolasa. Biz Xonobod territoriyada ham millat ko'p-a biz Xonobodda ham. Ha, ko'p. Qirg'iz bor, o'zbek bor, qozoq bor, rus bor, tatar bor, arman bor. Biz Xonobod territoriyada ham. Ko'p. Juda ko'p millat bor biz Xonobodda. Hali karslar bor. Karslar bor, xitoylar bor. Bor. Kars qo'shni bor, o'zim aytgandek, narta. Daryoda qo'shningiz bor, to'g'ri. Ular ham rosa mehnat qiladi. Ular bor. Tovuq, haligi tovuq zo'rda ulardan, oppoq tovuq. Rosa tug'adi. Aslida ular shunaqa. Baribir mehnat qilgan yaxshi ekanda, Ahmadullo. To'g'ri, xolos. Mehnat qilganlar yaxshi ekan. To'g'ri aytasiz. Xolos, sizni ham xudo xolasa vaqtingizni olmay 1 soatlik kamida video bo'libdi, xudo xolasa. Siz maslahatlaringiz xudo xolasa juda obunachilarimizga yoqadi. Xudo xolasa. Yana video qiling dedi-da, juda ko'pchiligi. Juda ko'pchilikka yoqib qoldi, sonra. Ayollar, juda ko'p ayollar. Xotin qizlar, ayollar rosa qiziqishyapti. Rahmat. Xudo xolasa kuzda ko'chatlarni yetkazib beramiz. Xudo xolasa. Men ham 20-avgustdan keyin deb hammasiga aytyapti. Men shu noyabrning o'rtalariga debman men ko'pchilik. 20-avgustda noyabrga to'g'chib ketib qolmaydimikin deb o'ylab qoldim. Shu bo'lsa sentyabr qilmaylikmi? Yo, avgust bo'laverami? Yo'q, oktyabr. 20-oktyabr. Shunaqa. 20-oktyabr. Avgust demadim, 20-oktyabr. Avgust devordiz-da bir. Devordim. Shunga hayron. 20-oktyabr qilaylik. Bo'laveradi, xolos. Shunda zo'r paytda sentyabr issiq bo'lib qoladi. Noyabr sovuq bo'lib qoladi. Oktyabr o'rtada. Unaqa mo'tadilda shu havo. Shu mahalda ko'chirib bemalol beraveramiz desa, pullar kelishilgan holda, to'g'ri siz narx-navolargacha belgilab qo'ysangiz, o'zingizga ham og'ir kelmaydigan, ularga ham og'ir kelmaydigan dastlabkilarni lekin qo'shib qo'yasiz. O'zlari to'lashaveradi. Tomonlari ham bor. Nimaga desangiz, hozir dastlabkasini hammasiga o'zingiz oldingizdan qilib bersangiz, kerak bo'lsa Toshkentda uyog'i ham so'rayapti-da, Voha tomonlar ham. Qoraqalpoq so'rayapti. Endi Farg'ona, Andijonlar yaqinroq, o'zlari ham kerak bo'lsa ketib. Navoiydanman dedi, Nukusdanman dedi.
men gaplashgan ayollar. Ana shu nimadan? Xivadan dedi. Oho. Shular bilan gaplashdim. Sirdaryodan ekan. Oho. Sirdaryodan Xovos degan joydaman dedi. Xovos. Ani Nazira sinfdoshimiz Ashaka Teymurdimikin agar kelib qolsa sinfdoshim dedim. Berib yuboraman dedim. Namangandan bitta opa aytdi, Zumra sinfdoshim Ashaqda dedim. Agar ash kelib ketib tursa berib yuboraman dedi. Shaharga chiqarib yuboramiz, xudo xolasa. Sinfdosh qizlardan ham berib yuboramiz. Ular ham yaxshi nima? Yo'q demaydigan qizlarni. Ketishadi. Bo'ldi, xolos. Rahmat Bo'ldi. katta. Xo'p, hurmatli obunachilar, do'stlar, opalarimiz, singillarimiz, xolalarimiz desak ham bo'laveradi, buvilarimiz desak ham bo'laveradi. Juda ko'p ayollar aloqaga chiqdi. Opamizga telefoni tinmabdi. Rosa sumalak qiladigan paytlarda biz hammasi videoni chiqaribmiz, telefoni tinmabdi. Kelini javob beribdi, tog'am javob beribdi, xo'jayini o'zi qo'ldan kelgancha javob beribdi. Do'stlar, Telegram nomerini, nomeringizda Telegramingiz bormi xolos? Iloji bo'lsa, ana Telegramiga yozinglar, haligi bo'sh vaqti bo'lganda o'zi kirib, qaytarib, javob qaytarib, bemalol javob qaytarib maslahatlarni beradi. To'g'rimi xolos? Ha, to'g'ri. Ishda ham bo'lib qolamanda 5 ta chiqaman. 5 ta chiqaman ishdan. To'g'ri, ertadan ishingiz boshlanadi. Tega dushanba 8 dan 5gacha ish. Opalar, hurmatli obunachilar, shuni unutmanglar, xolani ishi ham bor, davlat ishida ham ishlaydi. Ash Telegram lichkasiga yozaveringlar. Bo'shaganda bitta hammalarga javob qaytaraveradi, xudo xolasa. O'zi 2 dona ko'chatdan boshlab mana shu darajaga olib kelgan. Mana shu mehnat qilib, tajribalar asosida bo'lgan. O'zimizni sort, oddiy sort, xonaki sort mashinani yetishtirib, mashinadan daromad olyapti. Mashlar yuzasidan tajribani ulashadi sizlarga. Shuni bilib olinglar. Shuni ham eslatib qo'yay, aytqaryapmiz. Hali Farg'onada Sheralto'g'a opa haqiqatan tabiiy chiqardi. Mana shunaqa videolar chiqaring, Ahmadullo deb o'zi aytdi menga. Mana shunaqa video tabiiylik yo'qolib ketyapti videolarda dedi. Mana shu video bizga juda yoqdi dedi. Hurmatli obunachilar, endi meni kanalimga ham iltimos obuna bo'lishni unutmanglar. Shuncha video ko'rilibdi, prosmotr juda ko'p bo'libdi. Inshaalloh ko'rib turib obuna bo'lib qo'yinglar, sizlardan hech narsa ketmaydi. Podpiska tugmasini yoki lotinchada bo'lsa obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Iloji bo'lsa like ham bosib qo'yinglar. Sizlardan pul ham talab qilmaydi, hech narsa talab qilmaydi do'stlar. Xudo xolasa sizlarga yana ham yaxshi videolar chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, rahmat hammanglarga.